Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqasizlar? Ta'tilda juda zerikkanga o'xshaysizlar, ha? Bu safar har doimgidek sizlarga shirinlik emas. Aksincha, hozirda sizlarning bilim va sog'lig'ingiz uchun kerakli narsalarni olib keldim. Buni nima qilamiz? Qo'llarimizni tez-tez yuvamiz, tozalikka rioya qilamiz. Ure, mazza qilib o'ynaymiz. Albatta, bu kitoblarni o'qib bo'lgandan keyin, ha? Yo'q, bundan faqat o'yinchi emas, balki dars qilish va kitob o'qish uchun foydalanamiz. Qanday qilib? Hozir men sizlarga ko'rsataman, qanday qilib foydalanishdi. Hozir dars tayyorlash uchun Khan Academy va Edumarket.uz saytlariga kiramiz. Dars tayyorlab bo'lgandan keyin Kitob.uz saytidan qiziqarli kitoblarni yuklab olamiz. Bolajonlarimiz sog'lig'i va bilim olishiga bee'tibor bo'lmaylik. Ularning asosiy vaqtlarini mazmunli o'tkazishga ko'maklashaylik.